Sovuq sovqotib ketdim. Assalomu alaykum. Komfort taksi berib yuboringlar. Xo'p, rahmat. Damas markat qilyaptimi? Damas aytmovdimku, oz yediraman buni. To'xta. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom aka, taksi so'raysizmi? Taksi so'ravdim, komfort taksi so'ravdim. Bu ham komfort aka. Komfortmi bu? Komfort. Bo'ldi. Beshovotdan o'tkazib qo'y. Bu kim edi bu endi? Bu kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Пешеход dan. Ha? Пешеход dan o'tkazamizda, akaxon. Ha, biz o'tkazamizda пешеход dan. Damas o'tkazadi пешеход dan, aka. Ko'ramiz komfortligini. Ye, qayerga olib keldi? Пешеход dan o'tkazmading-ku. Mana пешеход dan o'tkazdimda aka sizni mana. E, to'xtang, to'xtang, bu komfort mashina. Man o'zim ochib beraman aka mashinani. O'zi och, bo'lmasa, qani ko'ramiz. Пешеход dan o'tkazdim. Mana aka, tushing mana. Tushirib ham qo'yaman. Mana bu пешеход dan o'tkazish bo'ladi. Damas Qani пешеход? Yo'q, yo'q qoldi. Damaschilar sizlar o'yinchoq bo'lib qoldi.